Oh, Redmimi? Yo, Redmi olmayman, aka. Kerak emas. Ay, yo'q, voy, tavba, otib yubordingizmi? Ana videoda otib oluvdilar, o'shanga qiziqib biz ham otib. Xudo xohlasa XS Max, xudo xohlasa. $120 bu. Ishlaydi hamma joyi. Ishlaydi 100%. Kelishtiring buni, 100 qilib bering, xudo xohlasa. 100. Mayli, bering 100. A, 100 mi? Bo'ldimi? 100. Barakam? Bo'ldi, o'tdi, baraka. Nechtalik bo'ldi? To'xtang. 64 talik ekan, a? Bemalol. Bo'ldi, 256 talik ekan, men aka. Bu Xudo xohlasa. bor. Ha, 100 ming buchi? so'm bu. Nimaga buni 100 ming so'm? Batareykasini alishtirsangiz bo'ldi, ishlaydi 100%. Ha, ishlaydi buni. Bo'ldi. 100 ming so'mga berasiz. Bor bu. Ha, bu bor aka yana, xudo xohlasa. Bu Bu nechtalik? $600. $600. Ha. Nimaga arzon bu? Ha, eSIM bo'lgan ekan. eSIM. Korobkalari qani buni? Ularning korobkasi yo'q hech qaysi. Buni $600 beraverasizmi, to'g'rimi? 600 Xudo xohlasa. dollarga beraman. Ochilmagan, usta ko'rmagan. Ochilmagan. Ha, bo'ldi, aka, mana ushlab turing. 200 mingta bo'ldinglar? Ha, xudo xohlasa, yo'q, 200 mingta bo'lmadi. 200 mingta bo'lsa $100 berib yuboramiz, xudo xohlasa. Qachon Bir, berasiz? ikki, 200 mingta bo'lsa edi, mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mana 700, xudo xohlasa. 100 ming so'm. 100 ming so'm beraman hozir. Xohlasa 200 mingta bo'lishim bilan agar ko'rishib qolsak, shunda $100 berib yuboraman. Berasiz. Barakasini bersin.